O nasıl? Salima, Salima dedem. Su ver Salima. Dadası, mana sizga qaynoqqina sut. Voy olmasam. Voy. Dadası. Voy. Ay xudoyim. Ko'zingizni oching. Sizga nima bo'ldi? Dadası. Sizga nima bo'ldi? Ko'zingizni oching deyapman. Meni qo'rqitmang. Dadası. Dadası. Yana qaytaranyaptimi? Ko'zingizni oching. Telefon. Telefon qani. Bahram aka. Bahram aka. Alo. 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 Bahram aka. Bahram aka, Nodir aka. Nima bo'ldi Nodir aka? Nodir aka qushlardan ketib qoldilar. Nima? Nimaga? Qizim qushsiz yotibdilar. Tez yetib keling. Hozir. Hozir yetib boraman. Xo'p. Dadasi. Dadasi. Hozir akam keladilar. Ko'zingiz oching. Qo'rqitmang. Meni qo'rqitmang dadasi. Dadasi. Chidang dadasi iltimos. Meni tashlab ketmang dadasi, meni qo'rqitmang. Iltimos qilaman. Jon dadasi, o'zingizga keling. Onalochin. Onalochin. Nega faryod chekyapsan? Ya. Bitta bola poni yo'q-ku. Onalochin bolasini izlayapti. Onalochin bezovta bo'lyapti. Thank you.
Da tinchlikmi ekan? Bilmadim. Qanday yapti? Qani? Qayer? Yo'q bechi. Axir bu mumkin-ku. Yo'q-e. Qo'yana. Qani? To'g'ri. Yo'q! Ona! Ona! Prosta nam mumkin-ku. Yugur. Daraxtlar juda yosh. Ha, o'zini tutib ketadi. To'g'ri, tutib ketadi. Ha, yaxshi. Hammasi joyida hududlarda. Ha, nimasini aytasiz? Eshityapsizmi Hamza aka? Eshityapman. Mo'min ovozimi? Ha, Mo'minmi? Ha, Mo'min ovozi. Tinchlikmi kech qilib? Bilmasam, ketdik. Kene, biz faqat bitta odam boramiz. Xudoyim. Keling, siz qolavering. Men o'zim boraman. Xo'p. Endi xudoyim, o'zing shifosini ber. Dadasi. Xudoyim, ularni o'zing asrab panohingda. Shu yerda birpas dam olaylik. Yomon charchadim. Men ham charchadim. Kechki nima ovqat yeymiz? Bilmasam. Bahodirdan qo'ng'iroq qilib so'rachi. Bu Bahodir. Qayerda yurgan ekan, ha? Hali ham daragi yo'q. Yurgandir-da.
Bu bekarga buna kanki sığda canını kayıtıp yürmeydi. Hey, telefonunu kurtar mı yaptı? Buradan korkal bulmadı mıken? Ya koy sen ki. Bu gece ne vurmaydı? Onu bekarga yalnız kaldırdık. Yine kongurak kıl. Kutar mı yaptı? İyi. Gepin doğru yok şeydi. Menge kara, iş kılıp yolda adaşıp kalmadı mı ki? Petkeçi yetip yiyen bulardı. Kol kavuşturup oturgenden fayda yok. Yür, arkaya kaytamız. Bunu toparız. Gittik. Yordam berila! Abdumalik! Abbas! Bahadır! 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 Kayırdasın! Uz başım çadı, uz ya! Biz bilan yursa nima qilardi? Bu tog'doshlarda adashib qolishi hech gap emas. Bahodir! Yuraxon. Bahodir! Cevap verme yaptı.
Bola, bola. Mo'min, bola. Mo'min, bola. Bola. Mo'min, bola. Bola, bola canım. Tinchlan, tinchlan bola canım. Qani. Bola, tinchlan. Ke. Qani tur. Yur qani. Ehtiyot bo'l. Qani. Nima bo'ldi senga? Nega yig'layapsan? Nima gap? Nima bo'ldi? Bilmadim. Mo'min, nima gap? Nima gap, Mo'min? Ona lochin. Ona lochin bezovta bo'lyapti. Ona lochin. Bo'l, bolam, o'zing hozir. Mo'min, bolam, tinchlan. Tinchlan, o'zingni bos, bola jonim. Tinchlan. Bo'l, hammasi joyida. Yig'lama, bolam, zaka. Ona lochin havoda bezovta uchyapti. Ona lochin. Men bor bir ko'raychi. Mayli. Bolam, bola jonim. Tinchlan, bola jonim, tinchlan. Tinchlan, bolam, bo'ldi. O'g'lim, tinchlan. Qani yurmayin bilan. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Bo'ldi. O'zingni bos, bolam. Bo'ldi, bola jonim. Bahodir! Bahodir! Alo. Alo. Kim tu? Alo. Usmon. Ha, og'ay, nimaga? Xayriya, Bahodir yo'qolib qoldi. Nima? Bahodirni topolmayapmiz. Yo'qolib qoldi? Ha. Menimcha hozir uni qayerdaligini bilaman. Rostdanmi? Tezroq yur, nimadir bo'lganga o'xshaydi. Bo'pti. Bo'la qol, ketdik. Qoyada uchrashar ekanmiz. Bo. Bahodir! Qayerda ekan bu? Bahodir! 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 Toptinglarmi? Yo'q. Usmon. U bizga qoyaga boraman demagandi. Hey, kudi. Bahodirni bilmaganda gapirma. Bilasan-ku. U bir joyini tishlaganda uzmasa qo'ymaydigan bolalar xilidan. Gapi rostga o'xshaydi. Ona lochin bezovta bo'lyapti. Ketdik. Yuringlar. Qoyaga boramiz. Shuni ko'rdim. Bahodir! Alo, Bahodir! Bola! Yordam beringlar! Nima bo'ldi? Yaxshimisan? Oyog'imni tosh bosdi. Bola qarashib oringlar, kelinglar. Hozir. Ağrıyapsa. Taş ko'taringlar. Qani, sekin. Yo'q. Yo'q. Ya og'ayni, chida. Yo'q. Tema. Chidamayapman. Doktor chaqirish kerak. Oyoqni yozib qo'yishimiz mumkin. Oyog'im senga o'xshaydi. Usmon, hozir. Bu yerda aloqa yo'q. Yomon og'riyapti. Chida, chida. Bo'ldi, o'zingni bor. Bu yerda aloqa yo'q, bolalar. Boshqa chidamayman. Bir narsa qilinglar. Hozir, hozir sabr qil. Bu yerdan ularni bo'lmayapti. Kimdir yordamga chaqirsanglar bo'ladi-yu. Lochin bolasimi? Bola, buni qayerdan olding? O'z bilganingda qolmabsan-da. Ha, yigitlar, nima gap? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Oyog'i qattiq jarohatlangan. Oyog'ini tosh bosib qotdi. Yordam bermadinglar. Endi bir so'rash ko'raylik. Qani tortinglar-chi? Hozir. Tort! Qani, qani! Dada, buni sindirib olishimiz mumkin. Ichida. Bo'ldi, bo'ldi. Tegmanglar. Tegmanglar. Bo'ldi, sabr qiling, aka jonim. Hozir, hozir. Hozir tez yordam chaqiramiz. Bu yerda aloqa yo'q-da. Hozir. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. Bo'ldimi? Tushdingizmi? Ey, ko'zingga qarab yursang bo'lmasmi-da? Ey, bo'ldi. Hozir, hozir tez yordam. O'zing ham qaysarsan-da.
Yur deganda biz bilan kelsang bo'lardi-ku. O'char. Alo. Sora. Menga qara. Tez yordam kerak. Nima gap, tinchlikmi? Tinchlik. Haligi narsalaringni olginda ko'chadan bir mashina ushlab tez yetib kel. Nima bo'ldi, dadasi? Haligi Usmonni do'sti bor-ku. Bahodir. Omon qattiq. Shu oyog'idan qattiq latiganga o'xshaydi. Bilmadim, singan bo'lsa kerak. Ko'chadan biron yo'lovchi mashina o'sha kunda tez yetib kel. Qo'riqxonadamisizlar? Ha, Qoyatosh yaqinidagi daradamiz. Yo'lda tez kel. Voy, oyog'im, chidolmayapman. Bu polaponni qayerdan oldinglar? Nega oldinglar? Ha, kim qildi buni? Aliga. Kim oldi bu polaponni? Kim oldi? Biz emas. Unda kim? Kim? Mardo, menga qara. Polapon noginda. Tez uningniga qaytar. Xo'p, onasi bezovta bo'lyapti. Bo'la qol. Menga qarang ekan. Biroz sabr qiling, hozir tez yordam kelyapti. Rahmat. Rahmat sizga. Sabr qil. Bo'ldi. Hammasi yaxshi. Momon. Senga nima bo'ldi? Voy, Mardon aka. Lochinni bolasini topdingizmi? Ha. Topdim. Qanday yaxshi. Bitta voy. Uni iniga qaytaramiz endi. Tezroq iniga qaytaring. Hozir. Dada qarang. Ana ona lochin. Yaxshi. Dada qarang, qarang. Hozir. Ona lochin iniga qaytyapti. Lochin bolasini topilganini bilib iniga qaytib kelyapti. Ha, o'g'lim. Shunaqa. Ona Lochin bolasini topdi. Rahmat Mardon aka. Ha. Onani boladan, bolani onadan ayirmasin, bolam. Endi yaxshi bo'ladi. Albatta, o'g'lim. Zo'r ish bo'ldi-da. Qani yur bora. Yur. Sabr qil, sabr qil. Juda yomon og'rib ketyapti do'stim. Bo'ldi, qimirlatma, qimirlatma. Sabr qil. Ana ketishyapti. Sora, bo'la qol, bo'la qol tezroq. Kelyapman, kelyapman dadasi. Tinchlikmi? Yugur, ana kelishdi. Bahodirjon? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Oyog'i latigan shekilli. Chatoq bo'ldi. Oyog'imni tosh siqib qo'ydi. Tosh? Mana shu yer. Qayeri shu yerimi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oyog'ingiz uchini sezyapsizmi? Yo'q. Qimirlata olmayapman. Jarohatni bog'lash kerak. Hozir narsalarni tayyorlab olay. Hozir. Doim nimanidir boshlab yurasan-a? O'sha Qoyatoshdan Lochinni bolasini olishga balo bormidi? Ey, Ismonjon ushlab turing. Qo'ysang-chi, hozir shu gaplar nima bo'ldi emas-ku? Qattiqroq bog'lash kerak. Ha, omading bor ekan sen yigitni. Omading bor ekan. Dadasi. Ha. Oyog'i singan, kasalxonaga borish kerak. Shunaqa-da. Tushunarli, mayli. Sen tez yordam ko'rsat. Menga qaranglar, yigitlar. Chidang, chidang. Hozir opalar yordamlashasizlar ko'tarishga, xo'pmi? Xo'p. Voy! Bolalar, ko'taringlar. Qani ko'taringlar. Sekin. Ehtiyot bo'linglar. Nima gap, tinchlikmi? Kasalxonaga borish kerak tezda. Tushunardik. Keling, yaqin. Ehtiyot bo'ling. Sekinroq, ehtiyot bo'ling. Jarohatiga tegib ketmanglar.
Qani. Sekinroq, sekin. Sekin, ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, sabr qiling. Hozir shifoxonaga ketib olamiz. Yaxshilab o'tirib ol. Sekin. Shoshmanglar, shoshmanglar. Oyog'ini ehtiyot qilinglar. Bo'ldimi? Yomon odam. Qo'y o'g'lim, xafa bo'lma. Jazosini shunda ham oldi. Qani, ketdik. Oygul, sen Bahodir yoniga o'tirib ol. Men ham boraman. Xo'p, sen nima qilasan? Shunchaki Bahodirdan xavotir olyapman. Ketdik. Hop, ket. Ushla. Hayda. Bo'ldi. Ana, senga nima degan? Hammasi joyiga tushdi. Ketishdi. Shoshiling, chaqirtirganingizga nima ekan debman. Hamza aka. Olib ketishdi. Shunaqa sharoit bo'lib qoldi. Oyog'ini tepdi. Jarohat og'ir. Nima gap o'zi? Ukamga nima qipti? Hozircha aniq bilmaymiz. Belgilariga qaraganda ukangiz brusselyoz bilan kasallanganga o'xshaydi. Nima? Bu hozircha taxmin. Tahlillar javobi chiqqach aniq bo'ladi. Bu qanaqa kasallik o'zi? Ukam tuzalib ketadimi ish qilib? Bir nima deyish qiyin. Men aytdorman. Hammasiga o'zim aytdorman. Ko'p qimirlamang. Uka. Bu gaplardan hozir foyda yo'q. Yo'q aka. Men juda ko'p odamlarni aldadim. Hattoki. Ana shunday tuting qo'lingizni. Hattoki harom olgan molni ham go'shtini so'yib sotgan manaki. Nima? Yaxshi ish qilmagan ekansan, uka. Mayli, sog'ayib ketding. Qo'y. Menga qara, o'zingni urintirma. Sen dam olishing kerak. Aytaymi, og'riq qoldiruvchi qo'l qilishsinmi? Kerak emas. Hammasidan charchadim aka. Qo'l. Dorilardan ham charchadim aka. Aka, endi nima qilaman? O'lib qolsam nima bo'ladi? O'lib shunday sinamayman aka. Men o'limdan qo'rqaman. Menga qara. Qo'y bu gaplarni gapirma. Men surishtirdim. Bu kasallik qassoblarda tez-tez uchrab turar ekan. Sen hali tuzalib ketasan, ukam. Tuzalib ketasan. Tuzalmasam-chi? Onlarni harom qarish so'yib sotganim oqibati bu. Ey xudoyim, tavba qildim. O'zing kechir. Tinchla, kim? Kim bor? Kim? Shifokor bilan gaplashdim. Xavotirga o'rin yo'q. 40 kun ichida tuzalar ekansan. Yaxshi ham boshing toshga tegmabdi. Bo'lmasam, nafasingni siqila. Shu ham gap bo'ldi-yu. Ajab bo'pti. Qo'yaver. 1-2 marta peshonasi shunaqa devorga borib urilsa, bo'lar bo'lmas ishlardan tiyiladi. Haykalagotgan nafsini ham jilovlab oladi.
Axir bir o'limdan qoldi. O'tgan gaplarni qo'yinglar. Bahodirga tinchlik kerak. Uni ko'p urintirmaylik. Usmon Abbos to'g'ri aytibdi. O'pqonga aylangan nafsimni deb o'lishimga bir baxya qoldi. Hammasiga o'zim aytdorman. Shukurki peshonang vaqtida devorga urildi. Agar shu falokat oyog'ing ostidan chiqmaganida kim biladi? Bechora ona lochinni umrbod bolasidan ayirgan bo'larmiding? Shuning uchun oyog'ing singaniga xursand bo'l, og'ayni. Ab oyog'ing sinib seni gunohdan qutqarib qoldi. Shuni ayt. Oyog'imni xarsang tosh bosib qolganida kunim bitdi deb o'yladim. Butun umrim shu soniyalar ichida xuddi kinolentasidek ko'z oldimdan o'tdi. Odamzod o'lim bilan yuzma-yuz kelganida shu kungacha qanday inson bo'lganini o'ylab qolarkan. Atrofdagi hamma narsa o'z qiymatini yo'qotar ekan. Ola, faylasufga aylanib qopsanmi? Kunim bitdi emish. Og'ayni, esingdan chiqar buni. Shunchaki oyog'ing sindi xolos. Bolaponni o'g'irlash uchun qoyaga chiqqan oyog'ing singan. To'g'ri. Lochinni bolasidan ayirmasligim kerak edi. Qush bo'lsa ham u bolasi uchun qanchalik jon kuydirdi. Buni onalik mehri deb qo'yibdi. Ha, onani boladan, bolani onadan ayirish gunoh. Buningda shunday gunoh bilan o'lib ketmaganingga shukr qil. Shukr. Hamayli. Bo'ldi-ku, burundirmaylik. Qani ketdik. Mayli, Bahodir. Sen o'zingni ehtiyot qil. Biror narsa kerak bo'lsa, biz shu yerdamiz. Ketdik. Mayli. Sog'ayib ket. Bo'pti. Yaxshi dam ol. Rahmat. Seni
Ayhon bo'lgan bog'lar, toshu tuproqlar, onchasi ochilmay solgan yaproqlar.